Taqdir erkalatgan qizlar, yigitlar, sohilda sayr qilib atirgul hidlar, xayolchan boqadi g'ozi shahidlar. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Tavallo Qodiriy, Cho'lponlar qayda? Hamzaxonlar qayda? Usmonlar qayda? Fitratlar qayda? Ibratlar qayda? Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Qopag'on davr edi, qattol qatag'on, otilib chiqqanni shartta otag'on. Bugun yuki yengil tuya yotag'on. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. O'ziga kelmaydi o'zidan ketganlar, ixlos qo'yib shayton dumin tutganlar, qani yurtim deb o'zini unutganlar. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Tavallo Qodiriy, Cho'lponlar qayda? Hamzaxonlar qayda? Usmonlar qayda? Fitratlar qayda? Ibratlar qayda? Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Ufuqqa urilib qaytib kelgan o'q, mening yuragimni teshib o'tgan cho'q. Muallimlar serob, avloniylar yo'q. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Ta'lim tarbiyani najot bilganlar, ilmiga o'zlari amal qilganlar, qarang amal deb o'z jonin yulganlar. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Tavallo Qodiriy, Cho'lponlar qayda? Hamzaxonlar qayda? Usmonlar qayda? Fitratlar qayda? Ibratlar qayda? Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Ular maktab qurgan, biz uy quramiz. Ular g'oya surgan, biz o'y suramiz. Yoppa tomoshabin bo'lib turamiz. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Zanglagan zehnimni charxlab beradigan, umrim savdosini narxlab beradigan, shu she'rni o'g'limga sharhlab beradigan. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar. Jadidlar yetishmayapti, jadidlar.